24 bab. Savul Filistiyaliklarni qo'g'lab qaytganda uningga Davud Engedi cho'lida turib yetibdi degan xabar keldi. Savul bu xabarni anglagandan keyin Isroillardan 3000 sarxil lashkarni tanlab Davud bilan uning odamlarini izlab Yavatika qiyo tashlarining yeniga keldi. Savul yo'l bo'yida qo'y qo'tallari bor yerga kelganda bir g'orni ko'rib hojat qilg'ili kirdi. Davud va uning odamlari dal shu g'orning ichkarisida yoshirinib turgan edi. Davudning odamlari uningga Parvardigor sizga dushmaningni o'z qo'lingga topshiraman, qandoq qilishni xohlasang shundoq qil degan edi. Qarang, mana bugun shu payt keldi dedi. Davud asta qo'pib Saulning to'nining etikidan tuydirmay bir parcha kesib oldi. Biroq bundaq qilgani uchun Davud ko'nglida o'zini aybladi. Parvardigor meni u tanlagan podshohga qo'l takizishimdan saqlasin. Xo'jayinimga ziyon zahmat yetkazsam hargiz bo'lmaydi. Chunki u Parvardigor tanlagan podshohdir, dedi u odamlarga. Davud shundoq deb o'z odamlariga tanbih berib, ularning Saulga ziyon zahmat yetkazishiga ijozat bermadi. Saul g'ordan chiqib o'z yo'liga ravon bo'ldi. Shuning bilan Davudmu g'ordan chiqdi va Saulning orqasidan "Hey podsho oliylari" deb Saulni chaqirdi. Saul burilib, Davudning yagi bosh qo'yib, o'ziga ta'zim qilayotganligini ko'rdi. Davud Saulga mundaq dedi: "Nemishqa kishilarning Davud sizga ziyon zahmat yetkazmoqchi bo'lyotdi degan gaplarga quloq selib yurisiz. Mana bugun o'z ko'zingiz bilan ko'rdingiz. Parvardigor g'orda sizni qo'limga topshirgan edi. Ba'zilar o'ltir dedi. Lekin men sizni kechirdim. Men ularga Parvardigor tanlagan podsho oliylariga ziyon zahmat yetkazsam bo'lmaydi dedim. Hey ota, qarab beqinglar. Etikingizning bir parchasi bana mening qo'limda turibdi. Sizni o'ltirmay etikingizni kesib olganligimdan menda yo yomonlik, yo gunohning yo'qligini bilib olaysiz. Gerçi men sizga qilchilik yomon niyatda bo'lmagan bo'lsammi, lekin siz mening jinimni ilish qasdida bo'lyapsiz. Kimning to'g'ri, kimning xato qilganligiga Parvardigor hukm chiqarg'ay. Parvardigor men uchun sizdan intiqom olg'ay. Men sizga qo'l tekkizmayman. Yomonlik yomonlardan kelar degan maqol bor. Shunga men sizga ziyon zahmat yetkazmayman. Isroillarning podshoyi kimni tutqili chiqibdi? Siz kimni qo'g'lab yurisiz? Amaliyotda qo'g'lab yurganingiz bir o'lik it. Kichikkina bir burga. Xolos. Parvardigor ikkimizning o'tirsida sotchi bo'lib, haq-nohaqqa hukm chiqarsin. Ishni tekshirib, meni oqlasin va meni sizning qo'lingizdan qutqizsin. Davudning so'zi tugandan keyin Saul: "O'g'lim Davud, bu rostilla senmi?" dedi va qattiq yig'lab ketdi. "Sen to'g'ri qilding. Men bo'lsam xatolashdim. Men sana yomonlik qilgan edim, ammo sen menga yaxshilik qilding. Bugun sen menga yomonlik qilmaydiganligingni isbotlading. Gerçi Parvardigor bugun meni sening qo'lingga topshirgan bo'lsa-mu, lekin sen meni o'ltirmeding. Kimmi sendek o'z dushmanini tutib elib, uningga yo'l tilab yo'lga soludi? Parvardigor
senin bugün bana kılgan yaxşılıkın üçün sana yaxşılık yandırgay. Endi men senin çokum padişah bolduğanlıkını, İsrailiyanın padişahlığı senin kolunda müstekemlendiğanlıkını bildim. Sen hazır men ölgendin keyin mening ve ata cematimning nominin bütünley öchüp ketmasligi uchun mening avlodlarimni qurtvatmaydiganliging haqida Parvardigorning nomi bilan qasam qil. Davud Savulga qasam qilib bergandan keyin Savul o'z uyiga ketdi. Davud ve uning odamlarimi tog'dagi panohlanadigan g'orga